10 majordom bo'lmasin. Nech bo'ldi asaga bu qizda? 9 da 8 million deyapmiz. 8 million deytgan ko'zimizda? Ha, to'g'ri intervyu berishgan, yo'qmi? To'g'ri. Aka savdosi bo'ldimi yo'qmi? Savdosi bo'ldimi yo'qmi? Savdosi 6 million 600 ming so'm bo'lyapti. 6 million 600 ming bo'lib turgan ekan savdosi. Berdingizmi, bermadingizmi? Bermayapti 6 million 600 ming. 6 million 600 ming bermadi. 7 million 600 ming bermay turgan ekan 7 million musolda aytgan ekan qizimiz. Yo'q, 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 gap bor. Yo'q, keling, yo'q, keling, gap bor. Bir minutga vaqt kering. Aka nech puldan deyapsiz bular? Bular 7 dan deyapman. Hammasini? Hammasini. Bular 7 milliondan aytgan ekan hammasida mana. 5.5 milliondan savdo bo'layotgan ekan. 7 milliondan so'rayotgan ekan mana. 7 million deyotgan ekan qizlarimizni. Bu yoqqa kengay. Kesangiz aka. Mana. Bu yoqda ham qoldirib qo'ydim. Ey, qoldirib shunday. Ha, qoldirib shunday. 7 milliondan deyotgan ekan, 5.5 milliondan sotib olgan ekan, 5.5 milliondan bermay turgan ekan. Olmış 5.5 bo'layapti. Aka nech pul bo'layapti? 65.5. 6 million 500 bo'layotgan ekan qizimizda. 6 million 500 bo'layotgan ekan. Bo'lishcha aka? 63 bo'layapti aka. Bunisi 6 million 300 bo'layotgan ekan. Meni ham bormi? Fatura bor. YouTube uchun olsa. Mana. 6 million 300 bo'layotgan ekan, biroq 6 million 500 bo'layotgan ekan. Aka nechi bo'lsa berdiyapti? 13 musavom deyapman. Ikkalasini 13 kilo musolda aytgan ekan. Bu arzon mollar. Yaqa kelgan. Mol egasi bo'y ekan mana. Biroq yaqinda Rossiyaga ketdi, shu qator mol edi. Chiqib qoldi. Kesangiz aka? Egasini ham qator. Aka nech pul bo'lyapti? Egasini ham olavering. Nech pul bo'lyapti aka? 3 million bo'lyapti. 2 yil bo'layotgan ekan. 2 yashar? 2 yashar qiz ekan. Shini to'g'ib olgan. Bunisi nechi pul bo'layapti? 4.5 million bo'layotgan ekan bunisi. Savdosi bo'ldimi yo'qmi? Savdosi bo'ldimi yo'qmi aka? Nechi bo'ldi? 45 bo'layapti. Shafaq 9 bo'layapti. 46-45 bo'layotgan ekan savdosi. Nechi bo'layapti? Nechi pul? 4 million bo'layapti. 1.5 millionga bo'layapsizmi? 4 million bo'layotgan ekan ko'zimiz. To'g'ri kelmi? Ovozlar. Savdosi bo'ldimi yo'qmi aka? 3.8 bo'layotgan ekan savdosi. Ikkalasi bir 10 million bo'layotgan ekan. Savdo bo'ladimi yo'qmi aka? Savdo 48 dan bo'ldi. 4 million 800 dan bo'lgan ekan savdosi. Chiqib olsa beryapti. 5 milliondan aytgan ekan egasi. Aka nech pul deyapsiz mana? 4600 so'rayotgan ekan. Savdosi shu turibdi 4600 a. 4600 ga bermay tursa ekan. 4600 ga bermay turgan ekan akamiz. Yosh novoslar. Aka nech pul deyapsiz buni ikkalasi? Ikkalasi 8.5 million. Ikkalasi 8.5 million ekan. Savdosi bo'ldimi aka? 8.5 million savdosi. Ha, 8.5 million savdosi. Bermay tursa aka. 8.5 million savdosi pul aytgan ekan bunga. Bermay turgan ekan ikkalasiga. Vodiyga ketdi, vodiyga. Aka nech pul deyapsiz aka? Yo'q, yo'q. 5 million deyapti. 5 million deyotgan ekan. Savdosi bo'ldimi yo'qmi? 45 qilyapti, 47 ga bermoq, hozir 45 so'rayapti.
4 metre tez qanaqa 1 metrga kelib 43 ming. Buan o'zini ham. Buan o'zini ham. Buan o'zini ham. Buan o'zini ham. Buan Vish o'g'ir o'g'ir qarashi bor. Gallandim olayotgan. Bu necha yoshda bu? Necha yoshda? Endi yoshga yetyapti. Ha, endi yoshga yetayotgan. Hali birga ham kirmagan ekan. Namoz, namozimiz. O'naylik, o'naylik. Qanasin, qanasin. Yoshlik. Qanasin deb qo'yardim. Aka, bu nechta puldasiz buni? 5 deb. 5 million deyotgan ekan buni. Internetga chiqib ketdim endi. Mol so'ray, og' ey. Mana. Savdo nechta bo'ldi? 4 million 500 bo'layotgan ekan. Buni ortagalari ham. Bunisicha aka? 44 bo'lyapti, kirish. 44 bo'layotgan ekan. 4 million 400. Ey, ikkalasi nechta bo'ldi buni? 92 bo'lgan ekan. 6.5 bo'ldi. 88 bo'lyapti. 6.5 bo'ldi, yesimga. 6.5 bo'ldi. Ya to'g'ri aytdim. Telefon qo'ying. Savdosi 44 bo'layotgan ekan. 4 million 400. 4 million 400 1 metr tursa? 44 ga berma. 47 ber dedi. 4 million 400 1 metr ekan. 4 million 700 bo'lsa ber qoldi aytgan. Aka, nech puldasiz buni? 5 million dedi. 5 million deyotgan ekan bu ko'zimizni. Ishlan deyotgan ekan. 4650 so'rayotgan ekan, 1 metr men ekan buni. 4650 so'rayotgan 1 metr ekan. Aka, nech puldasiz buni? 5 so'rayapti. 5 million so'rayotgan ekan. 5 javob berib. Aka, necha bo'lsa berasiz buni? 5 million 500 so'm oldi aytgan ekan qizimizni. Mana. Besh million so'rab turgan ekan. Aka, nech puldan chekasiz? 2.8 million. 2.8 million aytgan ekan. Besh katta bino. Besh million. Savdo nech million bo'ldi aka? Ikkalasini 8 million qilayotgan ekan. Savdo bo'lmagan ekan, hali bu qizlarimizga. Aka, nech puldasiz buni? 7 million. 7 million qilyapti. 7 million qilayotgan ekan qizimizni. Aka, 7 millionga bermasmi? Yo'q, bermasmi. 7 millionga bermay turgan ekan. Aka, bu ikkalasi nech pul bo'ldi? 13 million 700. 13 million 700ga bermay turgan ekan mana ikkalasini. Aka, nechi bo'lsa berasiz aka? Ikkalasi 14, 14 dan olsa berasiz, ha? 14 dan olsa berar ekan buni. Ikkalasi. Buni nechi puldasiz aka? 65 bo'lgan. 6 million 500 bo'pti. Savdoshimi? 6 million 2 so'rayotgan ekan. Mana, yaxshi mol ekan. Aka, nechta bo'ldi bu aka? 78. 7 million 800 qilgan aka. 7 million 800 savdo sotib turibdi. Fermer durasiz bo'lasizmi?
Aka 7 bilan 8 ga bermay turibsizmi? 7 bilan 8 ga bermay turar ekan bu. Internetga chiqaring. Bunday turing, bunday turing, internetga chiqaring. Aka necha bo'lsa berasiz uni? Kallasi shunda bo'lsa beraman. 8 million bo'lsa berar ekan. Yaxshi mol ekan, zo'r, vedi chiroyli. Aka ikkalasi nech bo'ldi? Qaysi kanalga? Bu Surxondaryoga aka. Sakkiz yarim bilan qilayotgan ekan. Ikkalasini ham? Egasini ham bizni shuni xaridorlardan tushish kerak. Ha, tushiringlar. 8 yarim milliondan qilayotgan ekan buni. 8 yarimdan bo'lyapti. Aka 8 yarim millionga bermay turibsa? Bermay turibdi. 8 yarim millionga bermay turgan ekan akamiz. Yaxshi mol ekan, vedi chiroyli. Bo'lsa yanada kattaradi. Aka nech puldas? Nech puldas buni? 7 yarim millionda aytgan ekan ko'zimizni. Savdosi nech pul bo'ldi aka? 7200. 7300 bo'lib turgan ekan savdosi, bermay turgan ekan. 7 yarim millionni misol deyotgan ekan. Termin misol deyotgan ekan ko'zimizni. Aka nech puldasiz buni? Nech puldasiz? 8 yarim so'rayapti. 8 yarim bilan so'rayotgan ekan ko'zimizda. Bermay tursa 8 yarim millionmi? 8 yarim ham bermay tursa? Necha bo'lsa berasiz aka? 9 million bo'lsa berib yuborasiz-a? 9 million 9 million olsa berar. 9 million 9 million olsa berar ekan. Tomondan ko'ramiz. Aka nech bo'ldiz buni? 13 10 deyapsiz. 10 million deyotgan ekan ko'zimizda. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? 8 million qilyapti. 8 million qilayotgan ekan. 8 millionga bermay tursa, 8 millionga bermay turgan ekan. Yo'q, siz tushmaysiz aka. Mana 8 millionga bermay turgan ekan. 8 millionga so'rab, 8 millionga bermay turgan ekan. 9 yarimiz 6 yarim millionni sotildi. Qalimiz ham 6 yarim million so'rayapti. 6 yarim million so'ragan ekan. Ikkalasi 6 yarim million sotilibdi. Mushaklarimizga bir like bosib qo'yishingizni so'raymiz akalar. Aka nech bo'ldiz buni? Aka 10 deyapti. Mana bachani 10 million deyotgan ekan. Savdosi bo'ldimi yo'qmi aka? 8200 bo'lgan ekan savdosi. Bo'ldi bo'ldi aka. Aka kimdan aka bu? Sizdanmi? Nech bo'ldi? Ha? 8 million deyapti. 8 million deyotgan ekan bu ko'zimizda. Buni bir ochirib qo'yibmasang bo'lmaydi. 8 million deyotgan ekan bu ko'zimiz. Savdosi bo'ldimi aka? Nech bo'ldi? 6 million 600, 6 million 700 so'rab turgan ekan, bermay turgan ekan egasi. Ko'zimiz 7 million bo'lsa oldi aytgan ekan. Hozir
Aka nech pul ekan bu? 12.5 ming savdo bo'lyapti. 12.5 ming savdo bo'layotgan aka o'zimizga. Aka 12.5 ming bermayapsizmi? 12.5 ming bermayotgan aka. Tovon turamiz. Ana 12.5 ming bermay turgan ekan qizimizni. Aka nech puldasiz buni? 20 bo'lmang deyotgan ekan. Savdo bo'ldimi yo'qmi? Necha bo'ldi aka? 18 bo'ldi. 18 bilan bitta savdosi. Boshqa aka nech bildingiz buni? Mana 10 million deyapmiz. 10 million deyotgan ekan. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Mana ekan chirib qo'ying. Savdo 84-85 so'rayapti. 8500. 8500, 8400 so'rayotgan ekan buni. Menga chayvar, bo'lma. Bermay turgan. Bo'ldi, bo'ldi aka. Sizdan tushsiz. Egasi bilan tushdi. Beryap chiringda, boqqanman. Mana. Bahrom aka sizga. O'sha kamiz boqqan ekan ko'zimizni. Nech qilyapti? 8.5 million qilayotgan ekan ko'zimizni. 8.5 million bermay turgan ekan. Aka nech bo'ldi asl ko'zimizni? 11 million deyotgan ekan. Savdo bo'ldimi yo'qmi aka? Necha bo'ldi aka? 9200, 9 million bo'lgan ekan, bermay turgan ekan qizimizda. Ikkalasi 20 so'rayapti. Ikkalasi 20 million so'rayotgan ekan. Mana bu qizimizda. Ikkalasi 20 million so'rayotgan ekan. Siz tushirsin? Ha, tushiribdi. Shu o'shani tushirib. Shular mana boqaram. Hay, to'rt turingda qo'l chiqaring. Qo'l chiqaring. Mana shular. Aka nechi deyapsiz buni? 8200 so'rayotgan ekan bu qizimizni. 8200 bermay tursa? Rejalamasmi o'zi? Siyomga qilyapsiz. Aka YouTube'ga, YouTube'ga. Yo'q, YouTube'ga aka. Ha. 8200 ga bermay tursin aka. Ha. 8200 ga bermay turgan ko'zimizni.